Assalomu alaykum, Xorazm ahli. Yo'llar Varun котёл imizni установка etdik. Al Xorazm ko'chada. Gradus уже temperatura 41 keldi. 60 ga ko'p ko'pmiz. Hozir yoqdik. Bu yerda комбинированный система o'tiribdi, ham теплый пол, ham radiator. Radiator ham bunda nasos, bunda теплый пол lar, положенный датчик bilan. Bu yerda кухня miz, кухня mizda теплый пол etdik. Bu yoqlarimiz ham koridor теплый пол, санузел ham теплый пол. Kir mashin, раковина, installyatsiya unitaz bo'ladi. Agar короб bo'lib, kanalizatsiyadan ko'chaga chiqib ketgan. Bu yerda уже душевой kabina bo'ladi. Kanalizatsiyadan chiqardik. Bu yerimiz сушилка. Bu yoqlarimiz ham yana теплый пол tashlab, katta холл. Radiator ham qo'yibmiz, теплый пол. Bu yoq xonamizda mana radiator, bu yerda ham radiator qo'yibmiz. Shunday xizmatlar bo'lsa, ekranda telefon nomerlarini qoldiramiz murojaat uchun. Xorazm santexnik servis, yana hamma materiallarni Ehson do'konidan olib turibmiz. Kanalizatsiya trubalar ham гидропластный фитинг larni ishlatamiz, полный. Trubalar ham гидропласт niki, kranniklar ham hammasi гидропласт. Eng sifatli, yaxshi narsalar kerak bo'lsa, Ehson magaziniga boraverasizlar. Полный ni гидропласт ishlari, trubalar ham hammasi. Sog' bo'linglar.